Assalomu alaykum, Ostona TV'ni obunachilari. Mana bugun men farzandlarimga keks tayyorlab beraman. Bunga kerakli bo'ladigan mahsulotlar. Ikkita tuxum. Tuxumda yaxshilab aralashtiramiz. Tuxumda yaxshilab aralashtirib bo'lib, bir piyola shakar solamiz. Yana ozgina shakar solamiz. Bir kosa qatiqdan solamiz. Mana yaxshilab aralashtirdik. Endi kichkina qoshiqda ozgina chayni suvda solamiz. Ozgina simchi yog'dan solamiz. Yong'oqni maydalab ichiga sovuramiz. Endi buni duxovkaga pishirish uchun duxovkaga solamiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizning kanalimizga xush kelibsiz. Yangi bo'lsangiz, albatta obuna qiling. Albatta videolarimizni yoqsa like, videolarimizni yoqsa sizlar va bu sufkamizni boshlab boshlaymiz. Здравствуйте, дорогие наши подписчики. И мы начинаем новую. Bizning kuzatuvchi bor tillaringizga katta rahmat. Albatta kommentariyalaringizni qarang, albatta like bosatganlaringiz uchun. Biz hurmat qilib obuna bo'layotganlaringiz uchun katta rahmat. Va biz novkamizni boshlab boshlaymiz. Qani. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizning kanalimizga xush kelibsiz. Yangi bo'lsangiz, albatta obuna qiling. Thank you.
gina baha berib qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Zo'r yaxshi chiqdi. Hurmatli domlalar, yoqimli ishtaha.